Bir devletin müstakil oluşu da mesela bizni bir harbiy qo'shin deb o'ylasak, har qanday bir harbiy qo'shin chuqur mag'lub bo'lgan urushni aldirab qilmaydi-ku. Ammo bizning ahvolimiz chuqur mag'lub bo'lgan urushni qilgan yerdan o'tib ketaylik-ku. O'zimizning g'ururini qo'g'dash uchun o'zimizni portlatib ilvasak bo'lgan yerdan o'tib ketib qoldi. Vatanning nomusi qon-qonimizni o'tib ketdi men desam yaxshi bilasizlar, ammo vatanning mustaqilligi bir real masala. Bu mustaqillikni qarshi oladigan bizning xalqimiz shu. Xalqimizda mushunchalik ro'yi tayyorlab, mushunchalik jasorat va kelgusida yuz bergan baloyi ofatga qarshi tayyorlik bor. Masalan, bizning vatanda hozir 7 million 8 million Xitoy bor. Nurg'un qarindoshlar voy vatan mustaqilligi Xitoy qochdi deb o'ylayotdi xotirjam bo'lgan qarindoshlar. Balkim 500 mingga ketishi mumkin. Balkim 1 millionga ketishi mumkin. Ammo biz qurolli kurash boshlamasak, bizni kuchli bir intizom va yoki jonni alqon qilib turib o'zimizni uralaydigan bir ruh pozitsiya bo'lmasa, Xitoy ketmaydi u yerdan. Ro'bro o'tirib bilan bizga ilishish mumkin. Biz oldida chiroyli gapni qilib, oqidan suiqasd o'ynay oladigan, Xitoy bilan o'zimizning orasini strategik tanqiylaydigan bir siyosat o'ynay oladigan darajada bir kuchli siyosiy kollektivga ehtiyojimiz bor. Mustaqillik real masala. U jonli jon qonun deb men vaqirab yo'lda urib qo'ygan bilan amalga oshmaydi u ish. O bir real mesele o. Xalqı təşviq qilib, xalqını təşkillab etmaqmısaq, xalqını o hazır vətənlik əvalda bir sırtdan gələn bir urğuluq kuch bolmasa, vətənin içindəki o təşkili sistemi bilan bir iş olmaydı. Vətənlik xalqının cəsarəti intayın tövən. Əgər sırtdan gələn bir qo'zg'atqich kuch bilan bir narsa o'tirib chiqmasa, xalqimizning o'zi unda bir narsa o'tirib chiqmoq beklar. Bizning jon tomirimiz vatanda, ammo vatanning tomirini Xitoyga qiyib yetib bordi ko'ryapmiz. Yosh bolalarimiz ishga yo'tkab eksportida, Xitoy maarifini kuchab jonlantiryapti. Kağıyaradığ adamımızın hemmisi hükümetin 5 moçan maaşını yükselişini koydu. Kelgüsü de Xitay'ın demokratiyaga olan ihtiyacı veya Xitay siyasi uygursunu qanday qilishini qat'iy nazar bizde küçük bir kollektivning bo'lishi, to'g'ri davlatchilik idisi bilan qurollangan, har bir aylan o'zining nima qilmoqchi bo'layotganligini biladigan, kuchli bir ishchi mexanizmga ega bo'lgan bir vatanparvarlar qo'shinining bo'lishi, mayli o'ng yoki so'l har qanday bir formular tuzsak, ash formularning jon tomiri. Biz qiladigan ish bir kuchli vatanparvarlar qo'shini barliq keltirib chiqarmoqlar. Bu kuchning birinchisi bizning sonimiz, ikkinchisi bizning sutimiz, uchinchisi bizning sistemamiz, to'rtinchisi bizning ideyamiz bo'ladi. Biz ideyamizni dunyoga moslashtirib, qirqidagi yerlarni qirqib, dunyoni ko'zga ko'rgan yerlarni butunlay tartib etib, dunyo qabul qilgan bir shaklda o'tirga chiqdi. Imkoniyat, yetarligan bir imkoniyatla o'tirga chiqadi deb. Endi qolgan 3 narsa bizning o'zimizning tilchanlikka qoldi. Partiyaning ko'lami, partiya a'zolarining sifati va o'zimizning ideyasini o'zimizning egallash nisbati qatorliq masalalar. Endi nishon reallikdan qadam bosishni ayirmaydi, çok ayirmaydi. Şuna bu nishonni hammamiz mustaqil bo'lsak deb orzu qilib qo'yib, buning uchun o'zimiz harakatga o'tmasak, chap tuzmasak, masalan, Xitoyda bir kriz yuz bersa, Yaponiyaning boshqa bir Xitoy chiqishi mumkin. Yeni bir Xitoy chiqib, o'zining hokimiyatini mustahkamlab qo'yishlik orqali vatanda bir fursatmi bo'lishi mumkin. Bizda shuning qarta tayyorlik bormi? So'ng partiya nima ish qilyapti emas, partiya nima ish qilmoqchi degan narsa texnik muhim. Bizning namoyishlarimiz, bizning boshlar yozayotgan planlarimiz vaqt kelib qolsa, bizning yozayotgan planlarimiz, qilayotgan azlarimiz, jiloniya qilayotgan da'voyimizni Amerikadagi alqiyat siyosatchilari o'tirib, o'zining personal 78 analiz var ularniki. Bu analizning birlashibla Xitoyning navbatdagi ojiz ahvolda, Amerikaning eng kuchli ahvolida fursatni chim tutib, mashtaqdagi kalkul tartibini yo'q qilib o'tamiz deb Sovet analizining bir qarorini chiqarib atsa, shuning bilan u Amerikaning dunyodagi siyosiy rahbarlik o'rni, qonuniy rahbarlik o'rni, texnik rahbarlik o'rni, sotsial rahbarlik o'rni, iqtisodiy rahbarlik o'rni texnik kapasitega qila oladi. Buni biz demasak, ular tamoman biladi, ammo o'sha fursat kelgan vaqtda biz qanchalik tuta olamiz o'sha fursatni. Vatanning mustaqilligidan boshqa har qanday ish emas hozir. Vatanning mustaqilligi uchun tashkillanishdan boshqa har qanday ish emas hozir.